Selamünaleyküm mikroaldaki eziz qarindoshlar, qimmatli ko'rmanlar, hammalarga mushvaq xayrli bo'lsin. Men Adil Uyg'ur. Uyg'ur tadqiqot instituti vakolatidan hammalarga samimiy salom yo'llayman. Arabcha institutimizdagi mudiri shundoq Hojatov universiteti adabiyot fakulteti, tarix ilmi o'qituvchisi, dotsent doktor Erkin Akram ma'lumda o'tkazib kelayotgan xalqaro vaziyat va kommunikatsiya nomli programmamizga xush keldinglar. Biz bugungi programmamizda Xitoy Kommunist Partiyasining dunyodagi jumladan Angliyadagi nufuzi ustida qisqacha muhokama olib boramiz. Erkin ma'lum xush keldingiz. Hoş bulduk. Bundan 3 gün ilgari Angliyadagi nufuzli gazetlardan bo'lgan Mail on Sunday, ya'ni yakshanba kundagi pochta nomli gazet Xitoy Kommunist Partiyasining dunyodagi jumladan Angliyadagi nufuzli munosabatga qo'l tushirgan uchur ma'lumot va materiallarga asosan xalqarodagi jumladan Angliyadagi cho'ng shirkatlar va muhim idora jamiyatlarda 1.950.000 ortiq Xitoy Kommunist Partiyasi a'zosining aktiv faoliyat qilayotganligini, bunday suhbatga vaqtida so'qinib kirganligini bildirdi. Gazetga munosabatli xabarda Xitoy Kommunist Partiyasi a'zolarining qasam berganligi munosabatli bir tekstga o'rin berildi. Aslida bu tekstni qisqacha mazmuni bunday. Sen Xitoy Kommunist Partiyasiga kitob qo'yishing kerak, bo'ysunishing kerak, kommunizmni ishga tushirish uchun umr bo'yi kurash qilishing lozim. Shunga qat'iy xiyonat qilmaslik lozim. Bundan boshqa bu gazet Xitoy Kommunist Partiya a'zolarining qaysi cho'ng shirkatlarda ishlayotganligini yoki aktiv faoliyat qilayotganligini, shundaqla Angliyaning qaysi o'rinlarda ishlayotganligini xabar qildi. Masalan, xalqarodagi bu Jaguar, Rolls-Royce, Airbus, Boeing qatorliq shirkatlarda Xitoy Kommunist Partiya a'zolarining aktiv faoliyat qilayotganligini bildirdi. Bundan boshqa tadqiqot organlari, oliy maktablarda faoliyat qilayotganligini, tadqiqot bilan shug'ullanayotganligini bildirdi. Hamda muhimi Angliya, Avstraliya qatorliq cho'ng davlatlarniki, har qaysi davlatlardagi bu Xitoydagi diplomatik vakolatxonalarda xizmat qilayotganligini bildirdi. Bu xabar e'lon qilingandan keyin Angliya jamiyatida qattiq g'ulg'ula qo'zg'adi, hatto qiziq temaga aylandi. Jamiyatning har qaysi sohalarda inkas kelishga boshladi. Masalan, Konservativ partiyasining boshlig'i Leyin Simmons bu vaqtda bunday dedi: Xitoy Kommunist Partiyasi a'zolarining Angliyadagi shunday muhim idora jamiyatlarida aktiv faoliyat qilishi va yoki faoliyat qilishi haqiqatan bexatarlik masalasini keltirib chiqardi. Bundan boshqa Xitoy Kommunist Partiyasining naqadar dunyoda kuchli aktiv o'rin o'tganligini bildirdi. Shunga Angliya hukumati yoki hukumatimiz darhol bunga qarata chora-tadbir qo'llash lozim dedi. Bundan boshqa ba'zi nufuzli arboblar buningki Xitoy Kommunist Partiyasining bu xil qilmishniki Angliyaga nisbatan, dunyoga nisbatan tahdid shakllantirilganligini ta'kidlab o'tdi. Ammo Angliya tashqi ishlar ministri bu vaqtda aniq bayonot bermadi. Ammo Mail on Sunday gazeti bu Xitoy Kommunist Partiyasi a'zolarining jasus ekanligi yoki emasligi to'g'risida aniq dalilni yo'q ekanligini bildirdi. Biz bugungi programmamizda Xitoy Kommunist Partiyasining nima uchun shunday nufuzli o'ringa o'tishga harakat qilayotganligini, agar Xitoy Kommunist Partiyasining bu qilmishi o'tirib chiqqandan keyin dunyodagi har qaysi davlatlar, cho'ng xalqaro tashkilotlar, hukumatlarning Xitoy hukumatiga, jumladan Xitoy Kommunist Partiyasiga bo'lgan ko'z qarashining o'zgarmaydiganligini, bundan keyin bu partiyaga nisbatan qanday chora-tadbir qo'llanganligini va yoki Xitoyning bunga qanday inkas qaytarganligini, hamda muhimi Xitoy Angliya munosabatiga ziyon berib bermaydiganligini muhokama qilib boramiz. Erkin ma'lum siz bilasiz, bu Angliya Xitoy o'rtasida yaxshi munosabat ketdi. Ammo yaqin kunlarda Angliyadagi nufuzli media organlari Xitoyning qilmishlarini tanqid qilyapti. Siz shu Xitoy Kommunist Partiyasining munosabatlik bu hujjatlarning oshkorlanishiga qanday qaraysiz? Yoki siz bu voqeani qanday tushunasiz? Aslında Xitoyningki şu İngiliya emas, bugungi Germaniya, shunda Amerika, shunda bu cho'ng davlatlarga bundaq sizib kirish burundila botdi bu. Ama keyingi yıllarda bulupmu Xitoy 2013'ten keyin birisi bu Xitoyningki iqtisodiy kuchi dunyoning ikkinchisi bo'ldi, tijorat kuchi birinchisi bo'ldi ve ikkinchisi Xi Jinping'ninki hakimiyet işığı kelgandan keyin
Birisi Mao Ying İpek Yolu stratejisini o'ttirib qo'ydi. Onundan kim Xitoyning kelgusida qudratli devlet, yani Cihangir devlet bo'lish uchun 3 bosqichlik strategiyalarni o'ttirib qo'ydi. Bununla birlikte bütün g'arbliklarninki shu qimmat qarashlariga hammasiga qarshi chiqimiz. Yani yig'ib kelgan chog'da Xitoy bundan keyin dunyoga tunilish lozim. Xitoy dünyama Xitoyni qabul qilish lozim. Biz burun dünyanınki shu tuzumga, sistemga moslashib dunyoga echilgandik. Endi deydi dünya bizningki sistem ve tuzumga moslashsin degandek bu ko'z qarashlar chiqqandan keyin bu bütün dünyada o'zini tashviq qilish degan bir masalani o'ttirib chiqdi. Bunun için nurg'un pullarni xarjlashga boshladi. Bununla birlikte burundan tartib qilib kelgan yana boshqa ishlar bor. Ya'ni shu bütün devletlarninki hamma sohaga adamlarni sizib kirgizish va shundaqla u yoqdagi adamlarni o'ziga xizmat qildirish. Bunda bu istihbarat tashkilotining ishini qilib kelgan. Bunda işlerini bütün devletler aslında axborot teşkilatı bildi bunu. Yani Xitoyning qanday sizib kirganligini, singib kirganligini, qanday qilayotganini bildi. Bularni takip qildi. Nima uchun buni demadi deganda abaqiman degan sabablardan topayli, yani Xitoy o'zini dünyanın en cho'ng kuchi va dunyo Xitoyni to'nisin ve Xitoyni hurmat qilsin degan bir pozitsiya o'ttirib chiqqandan keyinla ma'vu chet elliklar chidamay qoldi. Yani chet elliklar bunday o'ylaydi. Agarda Xitoy yani shu g'arbliklarninki tuzab chiqqan sistem ve tuzumga moslashgan bo'lsa, Xitoy bilan 10 yillik urushib so'qishib ketmadi belki. Çünkü abaqi degan ahvol Avrupa devletler arasında mı bunda işler var? Avrupa devletler ve Amerika'nın arasında bunda işler var. Ama niye için Xitoynikini paş qılıvadıdı? Çünkü Xitoy g'arbliklar qargan chog'da o ayrı bir narsa. Yani ularga o'xshamaydigan bir obyektdan. Hem de bu jahonni so'rayman deb divaylab chiqqandan keyin g'arbliklar bunda qilgan bo'lsam biz seni qabul qilolmaymiz deb shuningga hozir birden bu narsalar chiqyapti. Bunda ahvol pash qilish ahvol bundan keyin arlab chiqadi deb o'ylayman. Xo'sh. Ma'lum bu Xitoyninki Xitoy Kommunist Partiyasi a'zosi munosabatda bu hujjatlardan boshqa Xitoyninki boshqa xil qilmishlarni bir-birlab o'tirib chiqyapti. Mushkil ahvollar siz hozir degandek bo'lib Angliyada cho'ng bir kapitalist davlat, kapitalizmning otasi bo'lgan bir davlat Xitoy hukumatining nisbatan pozitsiyasini o'zgartirishi mumkinmi bundan keyin? Bence o'zgartirmaydi. Her iki taraf bir-birini o'zgartirmaydi deb o'ylayman. Bununki cho'nqur bir sebep var. Bu cho'nqur sebep bo'lsa, her iki devletning siyasi başkuruşu, siyasi kurulması, siyasi ideologisi bir-birisiga o'xshamaydi. O'xshamagan narsalar hamda zıtlık yaratadi. Ziddiyat yaratadi. Bu g'arbninki bir ko'z qarashi. Xitoyninki falsafasiga qaraydigan bo'lsak, zıtlıklarni bir bütünning ichida davom qila oladi. Biz urushsak, so'qishsakmi bir bütünning ichida, bir dunyoning ichida yashay olamiz bu. Deydi hamda bu gapni. Hamda davodir. Fakat g'arbliklar buni qabul qila olmaydi. Chunki bu tushuncha qanday bir tushuncha bu. Ak degan ak, qora degan qora, xato degan xato, to'g'ri degan to'g'ri bu. Manfaatni aldı degan aldı, kaybetti degan kaybetti. Kumardımı şundaq demdi. Bunda qaraydı. Ama Xitoy kumar oynamışamma utib olman, canlı qilmasamma utib olman degan bunda bir qarashlarım var. Shuningga bu iqtisod, tijorat manfaatlari bir-birini to'liqlayolgan bo'lsa-ma, buningdan sirt siyosiy xavfsizlik, shu harbiy jihatdan, texnologiya jihatdan, çünkü yüksek teknoloji devletlerninki sırrı buludu.
devletning shaxsiy moli bo'ladi. Uni sirtqa satmaguncha o nima maxfiy bo'ladi. O'g'irlasang hamda o nimada hamda bo'lmaydi. Shuningga nurg'un sohalarda o'xshashmasliklar bor. Bu o'xshashmaslik achында jidalni tep chiqadi deydi. Buni birsi ma'vu tarixda ko'ralaymiz. Bundan necha yil avval Amerikaningki bir xalqaro munosabat tadqiqotchisi Ellison degan bir odam bir kitobni yozgan, ya'ni Cho'stekis tuzaq. Xitoy Amerika bir jang qilishi shartmi debchi. Bu yerda hamda bu bo'ludi deydi. Urush bo'ludi, ama bu oldini qanday olamiz deganni tadqiq qildi hamda. Ama bo'ludi deyapti. Bo'ludi deyishninki sababi shu o'xshashmaslikdan deyapti. Ve dünyada şu keyingi 500 yılın içinde 16 qitim shundoq cho'ng devlet, yani mevcut hakimiyet bile yeni yükselip kelgan hakimiyetinin arasında 16 qitim shundoq ahvollar paydo bo'ldi. Bunun 12 qismi urush bilan tugadi, qon bilan tugadi. Shuningga bu Xitoy bilan Amerikaning arasında cho'qim bir jidal bo'ladi deydi. Bunun nezriye cihetimi var. Mesela xalqaro munosabatda 3 cho'ng nezriye var. Realizm bilan liberalizmdan keyin qurilish nezriyasi deydigan bir narsa. Yani jangni, urush jidalni oldini olish uchun bir qurilmani yasab chiqib, qurilma bilan birlikda bizningki ishlarni shu qurilmaning ichida hal qilsak, bundan keyin urushmaymiz deydi. Ama bu qurilmaning qurg'uvchilarda ikki cho'ng bir amil var. Birisi o'xshash kimlikda bo'lgan. O'xshash kimlik. İki o'xshash madaniyat, kültürden bo'lish. Bunun keyin shartlar var. Mana shu eng oldidagi ikki shart G'arb bilan, Angliya bilan Xitoy o'xshamaydi. Endi agarda Yevropa Birligi Angliyani chetga qilib, Amerika va Angliyani chetga qilib, Angliya hamda o'zining iqtisod, tijorat manfaatini deb Xitoy bilan yaqinlashmasa, agarda bundan keyin Amerika, G'arb davlatlar bir butun bo'lib Xitoyga qarshi taqobil turman deydigan bo'lsa, bence Angliya yana G'arb tarafda turdi deb o'ylayman. İngiliyaliklar nayiti aqlli odamlar, ular shu manfaatni nereden tapsa shu yerdan topalaydigan xalqlar. Şunun ama mavu cihetten eğer de devletinki umumi bir menfaatliğe ziyan buyurduğun bir ahval olmasa, o vaxtıda mı bu menfaatini kurban kılıp menfaatini qo'g'daydi deb o'ylayman. Bu Trump mezgilde elbette Amerika qaytishgan siyosatini yo'l qo'ygaydi. Yevropa İttifaqı'nın ve Angliya'dan nispeten uzaklaştaydı, ama John Biden hakimiyet beşkeldi. Belki bu siyaset özgürlük yok kalsa, Angliya'nın yeni kıtasa, ondan bir birlik şekillendirip takabülü ihtimali var mı? Bunda ihtimali var. Çünkü bunun keyin Amerika şu Xitoyni strategiyalik bir nişan deb ko'ryapti. Bir raqib deb ko'ryapti. Hamda raqib degan vaqtida o raqibga qarshi xil-xil uslublar bor. Hamda urib seylash bir uslub. Onundaki muasirga elib turib vaqt bilan yengilish, masalan Sovetlarga qarshi bo'lgandek. Yoki raqib bilan ma'lum sohalarda hamkorlik qilish yo'li bilan shu yo'l bilan Xitoyga ishitish degandek xil-xil yo'llar bor. Hamda Trump hakimiyeti hamda bularlik realizmni qabul qilganlar ko'parak bo'lg'achqa, ular hamda nima deysa deb shu uslubni ishlatadi hamda realizm. Hamda bu demokratlar biraz liberal alaytligi bo'lg'achqa, xalqaro munosabatniki liberalizm yo'li bilan qilmoqchi. Birisi Amerikani kuchlantirish. Men kuchli bo'lgandan keyin, har sohada kuchli bo'lgandan keyin menga chekinolmaysan. Ikki hamkorlik yo'llarini izlab turib, Xitoyni tizgin qilish. Yani birlikte iş kılyapmiz, ama mani qilma, ani qilma, bu to'g'ri bo'lmaydi debchi.
telkin qilish. Üçüncü bo'lsa, shu avval siz degan qolgan sherik davlatlarni, ittifoqdosh davlatlarni birlikda ek turib, Xitoyga bisim ishitish. Hozir men deb o'tgan bu uch xil uslub keyingi 500 yilda shu Yevropada urushib, so'qishib yozilgan tarixninki bir nimasi, neticesi. Agarda yengolmay qolsa, endi shu kuch tamponlik deydigan bir gap bor. Ya'ni shu ittifoqdoshlar bilan birlikda Xitoy qarshi taqobil turish va uni tampon holiga akilish. O tarixten biri işitip kelgan g'arbliklar. Shuningga bundan keyin Amerikaliklarma g'arbliklar bilan shu uch uslubni ishlatib Xitoyni tizgin qiladi deb o'ylayman. Ammo Xitoymi bunga bo'sh kelmaydi. Chunki men degan bu uch xil uslubni Xitoymi biladi. Xitoymi shuning qarta o'zininki chora tadbirlarni oladi. Şunlaşqa bu Xitayni yengish oson bo'lmag'achqa necha xil natija yaratdi. Birisi bo'ldilar bu Xitoy bilan bir yerga boramaydi ekanmiz. Xitoy bilan kelishaylik. G'arb madaniyatida yengolmagan dushman bilan qo'l elish deydi. Ya'ni qo'l elish anondan keyin bir yo'lni, tinchlik bir yo'lni tanlashdi. Şunun bunda ahval mı bulundu? Ya ki Amerika Xitayni sherik devletler bilan vayron qiladi, yani tizgin qilaydi. Ya ki bular birlikda bo'lamay, albatta degan uch xil uslublarni ishlatmay, Xitoyga nurg'un fursatlarni yaratib, Xitoy ondan keyin jahonni so'rab ketishi mumkin. Albatta degan yolg'izla Angliyaning misoli. Bu Braziliyadan, Amerikadan, Meksikadan, Singapurdan, Tayvandan, Japonya'da bütün dünyada müstah sınıf kırgan ahvallar var. Hatta Türkiye'de mi şunda mı? Türkiye'de mi şunda? Hatta Türkiye'ninki telekomünikasyon sistemini Xitoy qurib bergan. Onunki asosini u qurib bergan bo'lsa, ba'zi narsalarga ishongili bo'lmaydi. Malum bu Xitoyning hozir mundaq deylik, hozir biz Xitoy Komünist Partiyasining dunyodagi ta'sir darsi paramosh qilgan bo'lgan keyin Xitoy Komünist Partiyasining tarixdagi Sparta bilan Atina o'rtasidagi urush bor-ku. Shu Ben degandek Cho'rstetis tuzaq shu hukm ashadin shu jamdan keldi. Prova atı o'xshasak bo'ladi hozir. Shuning o'xshatyapti. Ama hozir Xitoydaydi. Onu bilimiz düşendik ama onun aldığını iliş için qanday qilayli, onu bir hal qilayli deb taklif qilib. Abaq men degan nima tadqiqotchi Elsimma mushuni da'vatidi. Bu mushunaq bo'ladi. Yükselgen Atina Spartaga karşı jang açıdı. Şununla Xitoy yükseldi, Amerikaga jang açıdı. Degan bir düşünce Amerika'nınki mayli axborot teşkilatı bo'lsin, mayli Pentagon bo'lsin, mayli CIA'ninki adamları bo'lsin, hamısı biladi buni. Xitoy bilan bir jangninki ichilishiningki ehtimoli bor. Ama jangga solgan dasmi bek cho'ng bo'ladi. Aqibati bek ig'ir bo'ladi. Shunga jang qilmay turib qanday ish hal qilamiz degan vaqtida birisi abaqi degandek şu Sparta ve Atina'nın arasındaki jangdan töpeyli oturup çıkan bu Cho'rstetis tuzak nezariyesini qanday qilamiz? Qanday hal qilamiz? Yoki abay men degandek xalqaro munosabatninki nazariyalarga qarab turib qanday hal qilamiz deb shu yo'lni izlayapti. Faqat Xitoy bu g'arb davlatlarininki shu xalqaro tuzumni, nazariyani, sistemni biladi. Ama hazırlıca özünün xalqaraga sunulgan tüzüm ve sistemini oturup çıkaramadı. Aslında 1980'lerden itibaren Xitoy muşnuga tirishayotdi. Ama hazırlıca bunu oturup çıkaramadı. Çünkü sen cihanını başkurman desen, cihanga bir tüzüm ekiliş lazım. Cihanga bir sistem ekiliş lazım. O tüzüm, o sistem seninki cihangirliğine qo'llaydi.
Ama bunu kılamay kalsan o vakti de yalnızla belki rayonuna başvuramayız. Bütün cihanını başvuramayız. O vakti de her gün cidel çıkış mümkün. Her gün bazı meseleler buluş mümkün. Erkim Hanım, siz Xitayni yaxshi tushunadigan biri bo'lsangiz bilan Xitoyniki hozirgi kapitalizm tuzumga, yoki hozirgi xalqaro munosabat tartibiga, yoki hozirgi dunyo tuzumiga alternativ yoki bir loyiha sunish ehtimoli bormi? Xitoy tarafdan hozir qilyotidi buni. Ama bazı yerlerde qiynalyotidi. Çünkü bu dünyada yerleşken bazı qimmat qarashlar var. Misalga teng barabarlik, erkinlik degandek. Hatta muhitni qo'llashmi bir qimmat qarash. Ve siyasi tüzüm demokrasi bo'lishi lazım. İnsan ve matbuatlarınki erkin ifade qilish haqlari bo'ladi degandek. Nurg'un shunday qimmat qarashlar var. Xitoy agarda dunyodagi xalqini o'ziga biqindirib, o'ziga qilay desa, başta ideologiya, ideya chetda turish lazım. Fakat Xitoy hozirgacha ideya topolmay, shu ko'na falsafalardan izlayotdi. Nurg'un tadqiqotchilarma shunday misollarni yezib sunib qilyotdi. Fakat hazır en başta bo'lgan Komuzning ideyasi. Komuzninki cemiyetni yatıştırış için, cemiyetni jimiqtirish için so'zlagan o tatlı gaplardan başka, aslında Komuzninki sözü, ideyasi, shundoq diktatörlük bir hakimiyetni qo'g'dab qilishninki ideyasi. Şununla Xitoyda necha ming yil, 2000 yildan ko'proq o ideya yaşadı. Hazır deydi, bo'lmaydi ki bu g'arbliklar hammasi qonunga qonunga ahamiyat berdi. Biz axloq, moral degan narsaga ahamiyat berganmiz. Bu bizga tutmaydi ki. Unda olsa qanday qilamiz deganda, uningdagi fojia degan, ya'ni qonun ideyasi degan fojialarni chiqib bilan qiladi, moslashtirib. Fakat bir yerde hata kılıyordu. Yani g'arbliklarninki tayyor qilgan o tüzüm sistemini doğrab kılıyordu. Yani şu şekilde, şu kurulmada bolsun, içine biz kolab yüzümüzün nersini kırgızaylı deydi. Bu epçeş nerse bulmaydı. Şu kinki 500 yılda yükselgen devletler köptü. Misalga şu Portugalya deymiz, İspanya deymiz. Bunun kim? Bu da 15. esrininki çoğun devletleri. Bunun bu 16. esirden şu Hollanda, 17'de Fransa, onun İngiltere, Germanya, Rusya, Japonya, hazır Amerika ve yükselip kilovatkan Xitay. Yani jığıp gelgen çağda 10 devletini körüvatımız. Bu 10 devletlerninki arasında cihanını sorgan ve cihanga hayda üsün yaratkan güçlerinki alaydılığı yeni nersini oturup koymuş. İp yeni nersini. Yeni nersi boğaşka, xalqlar bilmegəşkə, ya ki xalqlar bu yeniliklara beqinğaşqa, bu yeniliklarını ügünüp boğacaq, bu yeniliklar konrab boğacaq. Çünkü konurgan nersə ziyan verişik başlayır. Xuda hazır Amerika'nın kurgan xalqara tüzüm sistem, kona halı bile yeni çıkıvatkan meselelerge cevap veremeydi. Xuda onunla okşaydı. Şununla yenilik lazım. Xitay bir yerde epçeş nersini ilip veriyordu. Yenilik nersini ilip varamaydı. Xitay teki xalqınınki meyli siyasi, iktisadi, ticaret, enerji, teknoloji, her bir ceddeki məxfiyyətini oğulaşınınki yoludur. Teki özü bir yeni bir məxfiyyət yaratıp teki dünyaya aldığı çıkını yoktur. Ama hazırdan başlapla nurgun devletlerini korktu koydu. Ensirti koydu. Xitay bir tehdit mi de körüvadı bazı. Koşun devletler başında körüvadı. Şununla Xitay bu yükselişe teki şu ideya cette, tayyorlik cette teki tayyor bo'lmaganligini mı körgülü buldu bir yerde.
Gerçi Xitay 2006 yıldan itibaren muşu dünyaya Cihangir devlet boqqalımız yani yükselayotgan Xitayninki o trend yani ketişiga qarab degan gap. Şununla dünyanınki yükselgen devletlerinin hemmini tadqiq qilib, kamçılığı nerede, artıqçılığı nerede deb hemmini ko'rdi. Ko'rib turib 2006'dan hazırgacha mana 14 yil o'tib ketdi. Hazırgacha tabii onu yaratamadı. Şununla bunu yaratamasam başka devletlerine hayıl kılamaysan. Hem de hazırki onu oğullaptı, bunu oğullaptı, bununla sızıp kırıptı, anı mahvi ilvaptı diyen bunda gaplar belki devlette işleyen yani bulup mu devletninki mahvi organlarda işleyen adamlar için bu normal olsa ama halk için normal emesler. Çünkü halk o devletin içinde onda mürekkep ve onda mahbiyetlerini bilip ketmeydi. Şuna bu Xitay bizninki hem yegi kripto tepe üzününki koşullarını evitipti. Yani siz degen şu Komünist Parti'ni kasem işkizip zaten kasem işkizdik o Komünist Parti azası olmak dediler. Onun deki Xitayga iş kırgızış ve iş çatak olmasa bütün günahlarını üstüge iliş ve partiye ziyan vermezlik degende müstahil menslerle terbiyeler sunulan. Eğer de halk bunu tuysam, mesela İngiliz halkı ki tuyuyordu, bu Xitaylar aslında bir koşun evitipti. Yani devletninki bir akbarat teşkilatınınki bir adımını evitipti de kömeydi. Bunlar koşun evitipti. Digen vakti da o vakti da İngiliz olsun, Garp devletler olsun, yani İngiliz ve okşaydıgan Avrupa devletler olsun, ensreşki başlaydı bunlar. Halklar mı ensreşki başlaydı. Fakat bazı kembegal devletler var. Mesela Şarkı Avrupa devletleri. Ula belki Garbi Avrupa devletlerçilik belki inkaz kösetmeydi ama ula mı bilirdi o Xitay'ın neymiş kılmak. Kendime Şivisiye o deme. Xitay saxçı idaresi ile ulanın saxçı idaresi ile kilişip Xitay'ın saxçıları Şivisiye'ye kilip şu Xitay'da cinayet işleyen ya da başka cinayet işleyenlerini takip kıldığan, tutuduğan, her xil çağrı tedbirini aldığan hakkını beripti misalda Xitay'a. Bunda evvel Şarkı Avrupa'nın nurgun devletleri de mübadeb bilim tahmin kılmak. Çünkü Orta Asya'daki devletler bile aşındaki ilişkilerini biliriz. Hazır Balkan devletleri bile aşında bu işlerini ilk var. Şununla bu eğer de bu teki başlanışı bu Xitay'ın bu koşullarını başkırır. Ertesi gün eğer de bütün garip devletlerde şu paşokkesi halk tarafından bozulmuşsa o halkın avazını ilip hakimiyetke kelgen unda hakimiyetler bununla karşı yani Xitay'ınki bu siyasetliğe karşı tedbir ilişki mecbur kaldı. Kıymetlik Türkmenli eziz qarindoshlar, vaqtdan so'ng programmamizni müşahede qilib Erkin Mal'ın kıymetlik analizi için köp rahmet. Ben rahmet ettim.